Assalomu alaykum. Ijtimoiy tarmoqlarda, ayniqsa YouTube kanallarida bizni kuzatayotgan kuzatuvchilar hamda obunachilar, hamma sog'mi, omonmi? Charchashlar yo'qmi? Bugungi juma kunimiz hammamizga xayrli, fayzli, barakotli bo'lsin. Xonadonlarimiz tinch bo'lsin. Ro'zg'orlarimiz butun bo'lsin. Mehnat qilayotganlar mehnatdan charchamanglar, dam olayotganlar yaxshi dam olinglar. Kunimiz hammaga xayrli o'tsin. Oybek non markaz o'z ish faoliyatida bugungi ish kunimizni boshlaganmiz. Kelaveramiz. Qaynar nonlarimiz, do'ltali sariyog'liklari, hatto qora non parhez qilayotganlarga shirimon, achchiq achchiqbas kalpatirlarimiz, iliq yog'ida patirlarimiz hamda yog'li 5 minglik nonlarimiz, 6 minglik nonlarimiz, 4 mingligi, 4 mingligi, 3,5 mingliklari hammasidan bor. Xudo xohlasa, do'ltali sariyog'liklari ham bor. Hammamizni omadimizni bersin. Har bir xonadondan ishlash uchun, pul topish uchun, ro'zg'or tebratish uchun ko'chaga otlangan erkaklarimizni hamisha omadini bersin. Shular qatori bizni ham omadimizni bersin. Hammamizga juma ayyomi muborak bo'lsin. Kunimiz xayrli, barakotli o'tsin. Bizni kuzatayotganlar obuna bo'lib qo'yishda davom etamiz. Obunachilar подписка, kommentariyada aktiv bo'lamiz. Hammamizga omad, hammamizni Alloh o'zi qo'llasin. Ishlarimizga, kasbikorimizga baraka.